Sardoba yangi O'zbekistondagi eng yirik fojia o'laroq tasvirlanmoqda. Darhaqiqat, 10 minglab inson boshpanasiz qoldi yoki ularning uyi yashash uchun deyarli yaroqsiz ahvolga keldi. Bundan tashqari, asosan dehqonchilik va chorvachilik bilan kun kechirib kelgan bu insonlar tirikchilik manbalaridan ham ayrildilar. Fojiadan 12 kun o'tdi. Ijtimoiy tarmoqda esa so'nggi kunlarda Yulduz Usmonova va Qanotchi restorani bilan bo'lgan kabi voqealar odamlarni Sardoba mavzusidan chalg'itayotgani, mushkul ahvolga tushib qolgan minglab sirdaryoliklar taqdiri e'tibordan chetda qolib ketayotgani haqida fikrlar ko'paygan. Bundan tashqari, matbuot Sardobani esdan chiqaryapti, atayin kam yoritayapti yoki bu muammoni ko'tarishda matbuot qudratli shaxslar va tashkilotlar qarshiligiga uchramoqda degan farazlar ham yuzaga kelgan. Haqiqatan, asr qurilishi oqibati bo'lmish Sardoba fojiasi bo'yicha javobi topilmagan savollar talaygina. Keling, bugun shu savollarning eng muhimlarini yana bir bor ko'rib chiqamiz. Toshqin tufayli qancha inson jabr ko'rgan, qancha uyiga shikast yetgan, talafotning ko'lami qancha? Yangi rasmiy ma'lumotlarda 10 may holatiga ko'ra 20 ta aholi yashash punktidagi 5969 uy suvdan zarar ko'rgani aytiladi. Bu turar joylarning 4,5 mingdan ziyodi hovli, 1337-tasi esa ko'p qavatli uy ekani ma'lum qilingan. Rasmiy xabarlarda Sirdaryoda qayta tiklash ishlari jadal ketayotgani ta'kidlansa-da, muammoning insoniy tomonlari deyarli yoritilmayotir. Odamlarning uylari qachon va qay yo'sinda tiklab beriladi? Jabrlanuvchilar hayoti taxminan qancha vaqt ichida yana iziga tushadi? Bu savollar hali ham ochiq qolmoqda. Bundan avval uyga jiddiy zarar yetgan sirdaryoliklar uchun 50 ta ko'p qavatli uy qurib berilishi haqida xabar qilingan edi. Ammo bu reja ijtimoiy tarmoqda tanqidlarga tutilmoqda. Odamlarning fikriga ko'ra, mol boqib, yer ekib yashagan odamlarni domga chiqarib yuborish adolatsizlik. Ularga tezroq hovli joy ajratib, tinch hayotini tiklab berish lozim. Ammo hozircha hukumat bu masalada sukut saqlamoqda. O'zbekiston hukumati aniq qadamlarni tilga olmayotgan bir paytda Qozog'istonda Sardoba fojiasi ortidan vayron bo'lgan maskanlarda allaqachon qayta tiklash ishlari boshlanib ketgan. Qozog'istonlik rasmiylar suv ostida qolgan qishloqlar aholisi uchun bir hududda davlat hisobidan 500 oilaga mo'ljallangan qishloq qurilishi boshlangani, qurilish ishlari shu yilning 1-avgustiga qadar tugatilishini ma'lum qilgan. Xabarlarda maydoni 160 gektar bo'lgan Mirzakent nomli bu qishloq loyihasining aniq chizmalari ham ko'rsatilgan. O'zbekiston bosh vaziri Abdulla Aripov esa qo'liga belkurak olib, qozog'istonlik hamkasbi Askar Mamin bilan birgalikda Turkiston viloyatidagi mazkur yangi qishloq qurilishini boshlab bergan. Ijtimoiy tarmoq foydalanuvchilari uyi loyga botgan sirdaryoliklar hukumat aniq qadamlarni e'lon qilmaganidan ertangi kuni nima bo'lishini bilmay boshi qotib turgan bir paytda bosh vazirning Qozog'istondagi tiklash ishlariga bosh-qosh bo'lib yurganini savol ostiga olmoqda. Bir vaqtning o'zida bosh vazir Aripov nomiga daxldor tasdiqlanmagan xabar ham ijtimoiy tarmoqlarda aylanib yurmoqda. Ushbu xabarda iddao qilinishicha, kuni kecha sardobaliklar bilan uchrashgan Aripov, agar odamlar hovli xohlayotgan bo'lsa, davlat uy xarajatining yarmini to'lab berishi, qolgan yarmi qarz sifatida odamlarga berilishini aytgan. Biroq bu ma'lumot qanchalik asosga ega ekani hozircha noma'lum. Bu borada biror rasmiy tasdiq ham mavjud emas. Ijtimoiy tarmoq foydalanuvchilarini qiziqtirayotgan yana bir masala esa milliarder Alisher Usmonovning Sardoba fojiasidan jabr ko'rgan o'zbekistonliklarga bergan puli qayerga ketganidir. Alisher Usmonov sirdaryoliklarga 10 million, qozog'istonlik jabrlanuvchilarga esa 5 million AQSh dollari ajratgan edi. Qozog'iston Usmonovning pullari uyini suv bosgan 5 mingdan ziyod oila hisobiga allaqachon o'tkazila boshlangani, har bir oilaga 1000 dollardan yordam puli tegayotganini bildirgan. O'zbekistonda esa Usmonovning yordami bo'yicha ham sukut saqlanmoqda. Ushbu sukut ijtimoiy tarmoq foydalanuvchilarida milliarderning pullari chindan ham jabr chekkan insonlarga yetib boradimi o'zi degan savolni uyg'otgan. Jabrlanuvchilarga tovon to'lash masalasi ham javobsiz qolmoqda. Uyi, puli, mulki, hattoki kiyimlaridan ayrilgan, karantin paytida ahvoli yanada og'irlashgan 10 minglab insonga
yordam puli tarqatiladimi? Bu savolga hozircha hech kim javob bermayotir. Mushtarak muammo ekanidan tovon masalasida ham yana Qozog'istonni tilga olmaslikdan o'zga chora yo'q. Qozog'iston hukumati jabrlangan har bir fuqarosi uchun 100 ming tenge yoki qariyb 240 dollardan yordam puli ajratgan. Hukumat uy qurib beradimi? Qachon qurib beradi? Qurilsa sifatli quriladimi? Quriladigan uylar xarajati yana tadbirkorlar bo'yniga ilinmaydimi? Uy masalasi hal bo'lsa, payxon bo'lgan ekinlar va suvga cho'kkan mol hol zarari ham qoplab beriladimi? Ishidan ajralgan odamlar masalasi nima bo'ladi? Ijtimoiy tarmoqda Sardobaga oid bu kabi savollarning uzun ro'yxatini keltirish mumkin. Ammo hozircha bu savollarning deyarli hech biriga aniq javob yo'q. Shaffoflik ta'minlanmayotganidan matbuot vakillari ham javoblarni qayerdan va qanday topishni bilmay bosh qotirmoqdalar. Endi esa muammoning eng mavhum tomonini tilga olsak. Sardoba fojiasi bo'yicha aybdorlar haqli jazoga tortiladimi? Hozirga qadar ham ko'plab rasmiylar va davlat matbuoti tomonidan tabiiy ofat deya tasvirlanayotgan bu fojia korrupsiya oqibati ekanini Prezident Mirziyoyevning o'zi allaqachon bilvosita tasdiqlab bo'lgan. Lekin shu vaqtga qadar bu masala bo'yicha ochilgan jinoyat ishining dastlabki xulosalari jamoatchilikka taqdim etilmagan. 10 minglab insonlar hayotini barbod qilgan bu holat esa zamonaviy O'zbekiston tarixidagi eng yirik jinoyatga aylangan bo'lsa ajab emas. Bir vaqtning o'zida esa Senat raisi Tanzila Norboyeva hozircha Senatda Sardoba bo'yicha hukumatni so'roqqa tutish rejasi yo'qligiga ishora qilgan. Menga savol berishyaptiki, Senat hukumatdan so'roq qiladimi, yo'qmi mana bugungi majlisda Sardoba bo'yicha deyapti. Bunga men aytishim mumkin. Davlat rahbari e'lon qildilar. Bir necha marotaba Davlat xavfsizlik xizmati tomonidan jinoiy ish qo'zg'atilgan. Hozir jinoiy ish boryapti, tergov ishlari olib borilyapti. Davlatimizning rahbarining shaxsiy nazoratida bu masala. Shuning uchun bu hamma qayerda korrupsiya bo'lgan bo'lsa, qayerda qonun buzilishlar bo'ladigan bo'lsa, hammasiga albatta chora ko'riladi.